dostlar, bugün sizler bilen animasiya yoki videoga narration, yani soundtrack yoki ovozli sharh qo'shishni o'rganamiz. Narration sözü, namoyish davomida eshitiladigan ovozli sharh yoki tasvirlar namoyishi bilan bir vaqtda eshitiladigan audio sharh ma'nosini bildiradi. Soundtrack esa namoyish fanida ijro etiladigan musiqa, tasvirlar namoyishi bilan bir vaqtda eshitiladigan musiqa ma'nosini bildiradi. Animatsiya yoki videoga audio fayllarni qo'shish mumkin. Shunda ular bir vaqtda ijro etiladi. Musiqa va qo'shiqlar odatda mualliflik huquqi bilan himoyalangan bo'ladi. Ulardan muallif ruxsatsiz foydalanish mumkin emas. Musiqa va qo'shiqlar ruxsatsiz foydalanilgan videolarni faqat shaxsiy maqsadda, yakka holda tomosha qilish mumkin. Biroq uni katta auditoriyaga qo'yib eshittirish yoki veb-saytga joylash uchun muallif ruxsati talab etiladi. Yaxshisi, videolarda foydalanish uchun shaxsiy musiqani yaratish kerak. Birinchi navbatda animatsiyaga tovush qo'shishni ko'rib chiqamiz. Animatsiyaga tovush qo'shish uchun Pencil 2D dasturidan foydalanamiz. Pencil 2D dasturida tovush qatlami ham mavjud. Tovush qatlamini qo'shish uchun Layer Plus tugmasi bosiladi va New Sound Layer bandi tanlanadi. Qatlamga mos nom qo'yiladi. Shundan so'ng avval yangi tovush qatlami, keyin tovush fayli qo'shiladigan kadrning sarlavhasi belgilanadi. Insert blank frame belgilangach, hujjatlar orasidan tovush fayli tanlanadi. Tovush qatlamda paydo bo'ladi va belgilangan kadrda boshlanadi. Pencil 2D dasturida tovush fayli uzunligini o'zgartirib bo'lmaydi. Tovushning aynan bir qismini qo'shish uchun audio fayl dasturga qo'shilmasdan oldin tahrirlanadi. Tovushni tahrirlash haqida modelning keyingi qismlarida ma'lumot beriladi. Video uchun shaxsiy ovozdan foydalanish maqsadida boshqa dasturda ishlash kerak. Masalan, Microsoft Sound Recorder, Audacity yoki mobil telefonning ovoz yozish funksiyasi. Pencil 2D dasturi MP3 yoki WAV fayl formatini qabul qiladi. Endi esa Adobe Spark dasturida tayyor video lavhaga ovoz qo'shishni o'rganamiz. Buning uchun media bo'limiga kiramiz va media bo'limining audio bandini tanlaymiz. Mana bu yerda mikrofon tasviri va record voice over tugmasi mavjud. Mana shu tugmani tanlaymiz va ovoz yozish uchun sizga mikrofon kerak bo'ladi. Mana bu yerda start recording bandi mavjud, ya'ni ovoz yozishni boshlash tugmasi joylashgan. Mana shu tugma orqali ovoz yozsangiz bo'ladi. Keling, sizlar bilan buni tekshirib ko'ramiz. Mikrofon ustiga bir marta bosamiz va gapirishni boshlaymiz. O'rmonda turli xil hayvonlar mavjud. Ovozni to'xtatish uchun finish recording tugmasini bosamiz. Ko'rib turganingizdek, tasvirimizga ovoz joylashtirildi. O'rmonda turli xil hayvonlar mavjud. Mana shu orqali ovoz qo'shishimiz mumkin. Endi esa tayyorlab olgan video lavhamizga fon musiqasini qo'shishni o'rganamiz. Buning uchun media bo'limining audio bandi orqali turli xil audiolar qo'shishimiz mumkin. Mana bu yerda tayyor Adobe Spark dasturiga kiritilgan turli xil audio yozuvlar mavjud. Mana shulardan ham foydalansak bo'ladi. Masalan, birortasini tanlab ko'ramiz. Mana shu orqali tayyor shablonlardan foydalansak bo'ladi. Agarda video lavhangiz uchun alohida audio tayyorlab qo'ygan bo'lsangiz, uni Upload from device tugmasi orqali import qilib olishingiz mumkin. Ana endi amaliy mashg'ulotlarga o'tamiz. Birinchi amaliy mashg'ulotimizda avval tayyorlab olgan sevimli mashg'ulotingizga oid animatsiyaga soundtrack qo'shing. Ikkinchi amaliy mashg'ulotda esa oldin tayyorlab olgan sevimli faningizga oid animatsiyaga ovozli sharh qo'shing. Uchinchi amaliy mashg'ulotda esa sevimli faningizga oid videoning bir qismiga soundtrack yoki tovush effektini qo'shing. Bugungi darsimiz yordamida Adobe Spark dasturida animatsiya yoki videoga narration, ya'ni soundtrack yoki ovozli sharh qo'shish bo'yicha ko'nikmalarni ham o'zlashtirib oldingiz. Keyingi darsimizda sizlar bilan auditoriya talablarini inobatga olish va mahsulotni reklama qilish kabi ko'nikmalarga ega bo'lamiz. Keyingi darsgacha xayr, salomat bo'ling.